Uzavto Motors'tan qo'sh tirnoq ichida aytganda navbatdagi xush xabar. Kompaniya 19-yanvardan avval tuzilgan shartnomalar bo'yicha Chevrolet Lacetti va Cobalt avtomobillarini mijozlarga magnitolasiz yetkazib berishini ma'lum qildi. Uzavto Motors kompaniyasi xaridorlarga murojaatida quyidagilarni bayon etgan. Barchaga ma'lumki, yarim o'tkazgichlarning global yetishmovchiligi butun jahon avtomobil sanoatiga o'z ta'sirini o'tkazdi va afsuski, bu o'zbek ishlab chiqaruvchilarining ishiga ham ta'sir qilmay qolmadi. Sababi shundaki, mikrochiplarning tanqisligi Uzavto Motors kompaniyasi uchun yagona bo'lgan GM sertifikatiga ega avtomagnitola ishlab chiqaruvchi Humus korxonasini ham chetlab o'tmadi. Koreya ishlab chiqaruvchisi avtomagnitolani yetkazib berishni noma'lum muddatga to'xtatganligi haqida rasmiy xat bilan murojaat qildi. Uzavto Motors kompaniyasi avtomobillarni yetkazib berish muddatining uzayishi, konveyerlarning to'xtab qolishi hamda ishchi o'rinlari qisqarishining oldini olish uchun boshqa avtomobil ishlab chiqaruvchilar tomonidan bunday sharoitlarda amalda qo'llangan yagona to'g'ri qarorni qabul qildi. Ya'ni avtomobillarni magnitolasiz ishlab chiqarish deyiladi bayonotda. Magnitolasiz avtomobil xaridorlarga ikkita variant taklif etilmoqda. Birinchisi, ishlab chiqaruvchi tomonidan magnitola qurilmasi hamda uning o'rnatish xarajatlarini qoplanishi bilan yaqin orada o'z avtomobilini magnitolasiz olish xohishiga ko'ra bozordan o'zingizga yoqqan turdagi avtomagnitolani Uzavto Motors rasmiy dilerida o'rnatish bilan avtomobilga berilgan kafolatni yo'qotmaysiz. Avtomobilni keyinchalik tekin qayta jihozlash bilan magnitolasiz olib ketish. Ishlab chiqaruvchi tomonidan magnitola yetkazib berilgandan so'ng avtomobilni qayta jihozlash deya qo'shimcha ham qilindi.